Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun men sizlarga maxsus bir video murojaat qilishga qaror qildim. Bir hafta oldin men Turkiyaning Bolu shahriga kelgan edim. Bu yerda Bolu universitetiga o'qishga kirgan o'g'limning hujjatlarini Toshkentdan olib keldim. Kuni kecha 19-noyabr kuni soat kechqurungi 18:00 larda oilamiz bilan uydan chiqqanimizdan keyin biz Türk milletine mensup 5 erkek arkamızdan daimi ravishte kuzatib borayotganini, poylaqçılık qilayotganini, yürüyotganini sezip kaldık. Oğlum ve men ulardan bazılarını videoya ve surat, video, foto suratga alışka eriştik. Şu gün keçkurun biz Bolu şahri merkezdeki polisiya idorasiga rasmi müracaat kıldık, arıza verdik ve kolumuzdaki video ve foto materyallarını takdim kıldık. Ertesi günü polisiya xodimlari kelib, biz yürgen yo'nalish bo'yicha o'rnatilgan tashqi video kameralardagi yozuvlarni ko'chirib olishdi. Ularning ba'zi birlarining yuzlik qiyofalarini aniqlashdi. Bugün 21-noyabr kuni esa ko'chaga chiqqanimizda yana ikki kishi bizni kuzatayotganini sezdik. Bittasi avtomobilda, ikkinchisi piyoda edi. Ularni suratga olishni boshlashimiz bilanoq ikkalasi ham qochib qolishdi, lekin biz mashinasini ham nomerlarini ham ikkinchi piyoda yurgan odamning kuzatuvchining yuzlarini ham rasmga olishga erishdik. Yangi qo'limizdagi video va foto materiallarini Bolu shahri politsiyasiga yana taqdim qildik. Menga shu kungacha kelgan ma'lumotlarga ko'ra bu kuzatuv va ta'qibni orqasida Toshkentdagi bir yirik guruh turibdi. Bu guruhga qudratli shaxslar rahbarlik qiladi. Bu shaxslar Toshkentda turib, davlat ishlarida ishlab, Prezident Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan o'zgarishlarga, uning islohotlariga zimdan qarshilik qilib, Prezidentning obro'sini to'kish yo'lida ishlab kelmoqdalar. Ularning bu kuzatuvni tashkillashtirishdan asosiy maqsadi menga suiqasd uyushtirish. Hozircha meni harakatlanish grafikimni, yo'nalishlarimni aniqlab olish va bir kuni suiqasd uyushtirishni tashkillashtirayotgan ekanlar, rejalashtirayotgan ekanlar. Bu guruhga kim rahbarlik qilayotganligini, kimlar bu ishga kirishganligini O'zbekistondan va hattoki bu yerdagi Türk ijrochilariga kim pul berganini ham men aniq bilaman. İsim familiyalarını hozir ayta olmayman, çünkü hozir mening ve ailemning bu yerdagi hayoti xavf ostida. Lekin her ihtimolga qarshi men maxsus bir video tayyorlab qo'ydim. Unda mana shu menga qarshi suiqasd uyushtirishni rejalashtirayotgan Toshkentdagi o'sha guruh a'zolarini men ismma-ism, familiyama-familiya aytganman. Turklarga avans pulu bergan, bu suiqasd uchun katta avans pulu to'lagan o'zbek fuqarosining ham ismi sharifini men bilaman. Agar menga biror kor hol ro'y beradigan bo'lsa, menga suiqasd uyushtiriladigan bo'lsa, mening yaqinlarim, men ishongan odamlar uni albatta internet tarmoqlariga qo'yib yuborishadi. Bu davlat rahbariga qarshi zimdan ishlayotgan guruh menga qarshi suiqasd uyushtirishdan asosan 3 ta maqsadni ko'zlashgan. Birinchidan, Prezident Shavkat Mirziyoyevni butun dunyoga jurnalistlarni zakaz qiluvchi, jurnalistlarni o'ldirishni buyuruvchi qotil bir prezidentga chiqarishni rejalashtirishgan. Ikkinchidan, Prezident Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan kundan kunga yaxshilanib borayotgan Turkiya O'zbekiston munosabatlariga sovuqlik tushirish, ikki davlat o'rtasidagi, hukumat o'rtasidagi munosabatlarni buzish bularning rejalariga kirgan. Uchinchidan esa bular shu bahonada mendan ham qutulishni rejalashtirishgan. Men sizlardan shuni iltimos qilardimki, hurmatli do'stlar, Facebook do'stlar, mening nima deydi obunachilarim, muxlislarim, yaqinlarim,
Agar da menga biror korxona bo'ladigan bo'lsa, Turkiya hududidami, O'zbekiston hududidami farqi yo'q. Bu jinoyatlarda, bu qotilliklarda na O'zbekiston hukumati, na Shavkat Mirziyoyevning, na Erdo'g'on hukumatining, na Turkiya hukumatining aloqasi yo'q. Buni o'sha Toshkentda o'tirib shu bugungacha Prezident Mirziyoyevga qarshi zimdan ishlab kelayotgan bir muttahamlar guruhi bor. Familiyaman familiya, isimman isim bilaman. Ularga pul ajratadigan, ularni zakazlariga pul ajratadigan, mana shunaqa qotillik rejalariga avans pullari beradigan odamlarni men bilaman. O'shalar bunga aybdor bo'ladi. Zinhor va zinhor, ha, buni Mirziyoyev tashkil qilibdi yoki Turk xizmatlari hukumat tashkil qilibdi deb ishonmanglar. Kimda kim buni gapirsa hech qachon ishonmanglar. Buning ortida o'sha guruh turadi. Men u guruhga kimlar kirganini, kim rahbarlik qilishini, nima ishlar qilishini, O'zbekistonda nima ishlar qilayotganligini, O'zbekiston tashqarisida Mirziyoyevga qarshi nima ishlar qilayotganligini hammasini bilaman. Hammasini bilaman. Lekin hozir aytmayman. Chunki hozir o'zimning va oilamning, yaqinlarimning hayoti xavf ostida. Bilingki, bironta blogger, bironta jurnalist qiynoqqa solindimi O'zbekistonda? Qamaldimi? Yoki tergovga chaqirtirildimi? Suhbatlarga chaqirtirildimi? Ularga tahdid bo'ldimi? Bilingki, bu ishlarni orqasida o'sha guruh turibdi. O'sha guruh badnom qilmoqchi Mirziyoyevni. O'sha guruh hamma qarg'ish, o'sha yomon ishlardan keyin, hibslardan, qiynoqlardan keyin hamma yomon so'zlar, obro'sizlantirish davlat rahbariga borib taqalishini bilib shu ishni qilyapti. Sizlardan iltimos qilaman. Men o'zim yoki yaqinlarim bilan biror korxol ro'y beradigan bo'lsa, bunda Mirziyoyevni yoki Erdo'g'onni ayblamanglar. Bu o'sha jinoiy guruh turibdi. O'sha guruh, bular Toshkentda. O'shalar buni orqasida turibdi. Ular ham Turkiya hukumatiga, ham O'zbek hukumatiga, ham Mirziyoyevga, ham Erdo'g'onga qarshi odamlardir. Ular O'zbek bilan Turk do'stlashishini, O'zbekiston bilan Turkiya yaqinlashishini istashmaydi.